200 kilovatli kotellarimiz установка qilib oldik. O'ta мощный, zo'r chiqdi. O'zimizga ham yoqdi. Kotellar yonishlari, ishlashlari. Hop, группа безопасный, hamma holatga tayyor. Аварийный vintillari, nasos almashtirishga vintil, filtr, yana bitta tagida vintil. Ho'p, endi mana degan e'tibor beramiz ketishlari, datchik qaytib kelishi. Ketishi 40, qaytib kelishi 25. Удобный bol. Nimalarimiz ishlaydi. Hop, motorlarimiz, kanalalarimizga e'tibor beramiz. O'ta мощный. Umuman qo'lga sug'urmadi. Hop, ko'mirlarimiz. 2 qop ko'mir tushdi, 100 kilo. 200 kilovatlikka 100 kilo. Yonishi минималка qilib qo'yganmiz. O'ta мощный. 645.